birlashgan arab amirliklariga Dubay shahriga mavsum tugagandan keyin Paxtakor bilan mavsum tugagandan keyin o'zi dam olishga borgandi. Biz muxlislarimizga futbolchi Yevropa klublarida o'ynamasa, u baribir past saviyadagi futbolchi bo'lib qolaveradi. Barselonani bir anaqasidan promotorga ko'rikka chaqirish chaqiramiz deb xatam kelgan, bular ruxsat bermagan. Bir kun qo'rqmaysiz terma jamoaga chaqirilib qolmaslikdan? Muxlislar yerga kirgizib yuboradigan darajadagi o'yin ko'rsayman deb o'ylamayman. Siz 2017-yil bizning saytga bergan intervyuingizda o'sha sportsizga men Bunyodkorni norizo qilib ketmayman degan ekansiz. Qo'limizga ozgina mablag' tushgan bo'lsa, biz o'shani ortidan ketaverganmiz. Shunda Eldor bor edi, Zabi bor edi. O'sha sizlar o'ynagan Shotani Paxtakorida bor, hozirgisida yo'q narsa. Unaqa joy oyligimizdan unaqa tikallasi bo'lmagan. Yo'qolib qolganmi deysiz orasida?